yigirma uchinchi trek yozuvchilik ikki foiz talant to'qson sakkiz foiz mehnat degan gapga -gə qanday qaraysiz bu fikrni o'tgan asrning o'ttizinchi yillarida buyuk proletar yozuvchisi maksim горький aytgan maqsad sho'ro siyosatining har narsaga qodirligini ta'kidlash edi albatta gorkiy noyob qobiliyatli adib bo'lgan va bu gap pushligini o'zi ham bilgan tasavvur qiling agar hammasi faqat mehnatga bog'liq bo'lsa har kuni aqalli bir varaq qog'oz qoralaydigan odam oltmish yoshga kirguncha qirq jildli saylanmani qoyil qilib tashlagan bo'lar edi agar hammasi sportchilarda bo'ladigandek salomatlik va jismoniy quvvatga bog'liq desak boshqa savol kelib chiqadi ma'lumki qadimiy dunyo yunon shoiri gomerning ko'zi ojiz bo'lgan ko'zi ojiz odam ilriada va disseya dostonlarida tasvirlangan troya xazinasini qayerdan ko'rdi ekan mashhur bastakor betxovenning esa qulog'i kar bo'lgan qulog'i eshitmaydigan kompozitor qanday qilib simfoniyalar yozdi ehtimol ijodkor bo'lish insonning yoshi hayot tajribasiga bog'liqdir unday bo'lsa go'dak alisher navoiy ustozi shoirlar shoiri lutfiy hazratlarini hayratga solgan orazin yopqoch baytini qanday yozdi motsart yetti yoshida yevropaning manaman degan tomoshagohlarida qanday qilib konsertlar berdi yetti yashar bola varrak uchirib yurishi kerak shekilli ijodkor bo'lish ilmga bog'liqmi agar faqat shunga bog'liq bo'lsa odam qancha ko'p kitob o'qisa qancha ko'p oliygohni bitirsa shuncha zo'r ijodkor bo'lardi bironta institutni bitirmagan abdulla qodiriy birinchi o'zbek romanini jahon realistik adabiyoti andozalari darajasida qanday qilib yozdi ekan diplomi yo'q mannon uyg'ur qanday qilib atoqli rejissyor bo'ldi ijodkor bo'lish uchun boylik yoki mansab kerakmi bunaqa desak mansabdorlaru boy otalarning biri ulug' shoir birovi atoqli bastakor tag'in biri jahonshumul haykaltarosh bo'lishi hech gap emasdi mashrab darbadar kezmay hamyonidagi oltinlarni jaranglatib g'azal bitgan don kixot degan ulug' romanini qamoqxonaning temir panjarasi ortida o'tirib emas shohona qasrda yonboshlab yotib yozgan bo'lar edi albatta haqiqiy ijodkor bo'lish uchun tinimsiz mehnat qilish ham mustahkam sog'liq ham hayot tajribasi va teran bilim ham kerak u barini bu bariga tugib yurgandan ko'ra graf tolstoyga o'xshab ma'murchilikda yashagan ijodkor ko'proq va xo'proq asar yaratishi mumkin bularning hammasi kerak ammo ijodkor bo'lish uchun eng avvalo iste'dod kerak iste'dodni esa yolg'iz alloh beradi badiiy asarda milliy kolorit asosan nimalarda aks etadi o'tgan asrning buyuk yozuvchilaridan biri mixail sholoxning gapi bor kitobxon derazang ro'parasida qanday daraxt o'sishini stanitsang oldidan qanday daryo oqib o'tishini bilmasa sen qanday yozuvchi bo'lding bu gapda teran haqiqat bor avvalo asar tilining o'zi milliy kolorit negaki shoir va adib asarlarida milliy til boyligi tovlanishlari aks etadi qolaversa qahramonlar portreti peyzaj udimlar kitobxonda o'sha xalq o'sha millat haqida tasavvur uyg'otadi asarda zamon va makon tushunchasi bo'lmog'i tabiiy hozir yer yuzida 1600 dan ortiq millat yashaydi har birining o'z tili irqi libosi urf odatlari bor deylik o'zbek do'ppi kiysa meksikalik sambrero kiyadi inglizlar mayitni taxta tobutga solib dafn etsa hindlar jasadni yoqib yuboradi markaziy osiyo dehqoni qovun eksa janubiy amerika fermeri shakar qamish o'stiradi bular ham kolorit biroq ular milliylikning tashqi zohiriy ko'rinishi milliy xarakter teran tasvirlangan asarda avvalo odamlarning o'ziga xos ruhiy olami aks etadi bunisi endi ancha mushkul yumush boshqalar qatori o'zbek adabiyotida ham millatning o'ziga xos olami chuqur va ishonarli tasvirlangan asarlar doim bo'lgan va bugungi avlod vakillari yosh iste'dodli shoir adiblar ijodida ham bu jarayon davom etayotir ustozlar asarlaridan ba'zi misollar keltirish mumkin menimcha o'zbek xalqining betakror olamini eng go'zal va ishonarli tasvirlagan adib abdulla qodiriydir o'tgan kunlar romanining boshida shunday tasvir bor marg'ilonda otabek qo'ngan karvon saroy hujrasiga rahmat bilan xomit kirib keladi bir ozdan keyin xonaga hasanali ham kiradi otabek unga ota deb murojaat qiladi hol ahvol so'raydi shundan so'ng ba'zi yumushlar buyursam maylimi bizga choy qaynatib bersangiz deb iltimos qiladi hasanali chiqqach rahmat otabekdan bu kishi kimligini so'raydi adibning keyingi tasviriga e'tibor bering otabek rahmatning savoliga javob bermay eshikka qaradi hasanalini hujradan uzoqlatib so'ngra javob berdi qulimiz qiziq otabek nima uchun o'zining quliga salom beradi ota deb murojaat qiladi yumush buyurishdan oldin maylimi deb ruxsat ham so'raydi bu ham yetmagandek rahmatning savoliga cholni uzoqlatib shundan keyin javob beradi boshqa adabiyotda deylik yevropa adibining asarida shunday vaziyat tasvirlansa xo'jayin quliga ota deb murojaat qilish u yoqda tursin senlab gapirgan boyagi savolga esa uning o'zini oldida bumi bu, bu mening qulim deb javob bergan bo'lur edi otabek esa unday qilolmaydi negaki u o'zbek bir emas ming karra qul bo'lgan taqdirda ham hasanalining yoshi ulug' oilaning o'z a'zosidek bo'lib qolgan otabek uning dilini og'ritishni hayoliga ham keltirmaydi romanda bir qarashda unchalik e'tiborni tortmaydigan tasvir bor otabek farzandli bo'ldi o'zbek oyim bilan uning orasida shunday dialog bor o'zbek oyim aytyapti o'g'il muborak bo'lsin bolam otabek so'rayapti o'zi tetikmi tetik oldiga ki kiraymi yo'q dedi o'zbek oyim chillalik uyga kechasi ko'chadan kelib kirish yaxshi emas mayli buni milliylikning tashqi ko'rinishi deylik shu o'rinda adib tag'in bir jumla ishlatadi otabek ketiga burilib tashqari yo'lakdan kiruvchi dadasi bilan hasanali sharpasini oldi va o'ylanib to'xtadi ayniqsa hozirgi paytda otasi bilan to'qnashish uning uchun biroz o'ng'aysizroq tuyulgan edi mana shu jumlada o'zbek xalqiga xos bo'lgan istihola andisha uyat hayo kabi teran ma'nolar yotibdi boshqa misol g'afur g'ulomning mening o'g'rigina bolam degan hikoyasida g'aroyib voqea tasvirlangan yetim nabiralarini qanday boqishini bilmay xayol surib o'tirgan kampirnikiga o'g'ri oralaydi kampir uni ko'rib qolgach o'g'ri tomda kampir ayvonda o'tirib zamonaning og'irligidan hasratlashib ketadilar ikkovi xo'p dardlashgach kampir o'g'riga devor chetidagi daraxtga osilib pastga tushishini ona bola o'tirib bir piyolagina choy ichib ketishini taklif qiladi o'g'ri esa shunday javob qiladi choy icholmayman tong yorishib qolsa meni tanib qolasiz uyalaman mana buni haqiqiy o'zbek o'g'risi desa bo'ladi shum bola qissasida ham milliy o'ziga xoslik nozik va jozibali tasvirlangan talay sahifalarni ko'ramiz shum ishga yollanayotganidayoq uncha muncha yolg'on qo'shib gapirish odati borligini aytib boyni ogohlantirib qo'ygan har gapida innay keyin deb odamni qon qilib yuboradigan zolim va hasis boyning adabini berib qo'yishda bolakayning shu odati ish beradi u shahardan qishloqqa borib boy bir biridan ajoyib yangiliklarni qalashtirib tashlaydi boyning suyukli o'g'li bo'ri boyvachcha chumchuq bola olaman deb daraxtga chiqqanu yiqilib o'lgan ustiga ustak boyning uyiga o't ketgan o'tni o'chirish uchun suv tashish kerak shoshib qolganlar uchun boshqa ot qolib boyning eng yaxshi ko'rgan uloqchi otini ishga solganlar ot xomlik qilib o'lib qolgan ot go'shtini yeyayotganda suyak tiqilib it ham o'lgan itning terisini shilaman deb boyning sopli pichog'ini sindirib qo'yishgan bunday yangiliklarni eshitgan boyning bo'laricha bo'lib surobi to'g'rilanib turganida shum bola suyunchi oladigan xabar ham aytdi xo'jayin xudo beraridan qismasin xafa bo'lmang bordiyu o'g'lingiz o'lib uyingizga o't tushgan bo'lsa otlar o'lgan bo'lsa it nobud bo'lgan bo'lsa pichoq singan bo'lsa hammasining o'rnini bosadigan bitta xushxabar ham, ham topib kelganman boy hiqillab turib so'radi xushxabaring qursin padar la'nat qanaqa xushxabar o'rtancha qizingiz adol opam dunyoga arziydigan bitta o'g'il tug'dilar iya dedi boy ko'zlarining shokasasi chiqquday bo'lib adol opang hali erga chiqmaganku biz ham shunga hayronmizda xudo beraman desa erga chiqmasa ham berar ekan bolani ayting bolani nabirangizni ayting xo'jayin badal aravakashingiz borku quyib qo'yganda o'shanga o'xshaydi shuncha dahshatli yangilikni chidab tinglagan boy shu yerga kelganda shilq etib hushidan ketadi boy ijobiymi salbiymi yaxshi yoki yomonmi baribir o'zbek uning uchun eng og'ir jazo qizining nikohsiz tug'ib qo'yishi qizig'i shundaki kitobxon shu bolaning gaplari yolg'on ekanini bilib turadi ammo hammasiga ishongisi keladi mahorat degani shu milliy xarakter tasvirini said ahmaddan ham o'rganish kerak ufq romanida qiziq epizod bor hamma urushda jon olib jon berib yuribdi inoyat oqsoqol ismli imonsiz chol esa chayqovchilik qilib boylik to'plash bilan ovora kunlardan birida uni melisa bir to'p gazlama bilan qo'lga tushiradi hibsxonaga olib ketayotganida chol aytadi meni qo'yib yubormasang qarg'ayman bolang o'lsin deyman qo'yib yuborsang duo qilaman melisaning ham yoshi o'tib qolgan yaqinda urushda yurgan katta o'g'lidan qora xat kelgan oldida kichik o'g'li yosh bola qolgan xolos melisa o'ylab turadida chayqovchini so'kib so'kib qo'yib yuboradi balki boshqa millat vakili bu tasvirga ishonmasligi hatto melisani qoralashi mumkin ammo bolajonli o'zbek kitobxoni voqea tagida haqiqat va aynan o'zbekona fe'l atvor borligiga ishonadi romanda azizxon degan o't olov yigit yaxshi ko'rgan qizi lutfunisani to'y bo'layotgan joydan olib qochadi albatta bu o'zbek xalqi uchun begona holat bunday voqea mingtadan bitta bo'ladi bo'lmasa u ham yo'q biroq yozuvchining mahorati shundaki asar davomida kitobxon butunlay boshqacha manzaraga duch keladi ikki oshiq mashuq ikki qochoq necha oylab pana pastqam joylarda yurishadi birovlarnikida yotib qoladi kanal qazishda ishlashadi azizxon biron marta seviklisi lutfnisaning bilagidan ham ushlamaydi nikoh o'qitmasdan birovning qiziga qo'l tegizish mumkin emas basharti boshqa adabiyotda shunday holat tasvirlansa qiz roman oxiriga borguncha bir emas ikkita bolali bo'lishi mumkin edi nihoyat said ahmad akaning tag'in bir asari kelinlar qo'zg'oloni komediyasini eslang farmonbibi yoshi bir joyga borib qolgan savodi ham mundayroq oddiy bir kampir nima uchun uning biri melisa biri hisobchi yana biri doktor o'g'illari har qaysi bola chaqali yetti kelini kampirning og'zidan chiqqan har so'ziga labbay oyijon deb turadi nimasidan qo'rqadi uning tag'in o'sha haqiqat farmon bibi ham o'g'il va kelinlari ham o'zbek o'zbekda ota onani e'zozlash qadrlash degan udum bor albatta komediyani dastlab ko'rgan ajnabiy tomoshabinga bu holat erish va hatto ishonarsiz ko'rinishi mumkin biroq tomosha oxiriga borib u qaysi millat vakili bo'lishidan qat'iy nazar farmonbibini ham bolalarini ham yaxshi ko'rib qoladi milliy kolorit shunchaki ekzotika emas xalqning asrlar davomida shakllangan dunyoqarashi tafakkuri fe'l atvori boringki qismatini ko'rsatuvchi vositadir bunday asarlar uzoq umr ko'radi